Avval xabar berganimizdek, 2021-yildan boshlab respublika yoshlari o'rtasida futbol hamda mini futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati kubogi musobaqalari o'tkazib kelinmoqda. 24 avgust kuni poytaxtimizdagi JAR stadionida mazkur musobaqaning final bosqichi va g'olib jamoalarning taqdirlash marosimi o'tkazildi. Unda barcha raqiblaridan ustun kelib, final yo'llanmasini qo'lga kiritgan Qashqadaryo viloyatining Arabxona hamda Toshkent viloyatining Oqovul jamoasi oltin medal uchun maydonga tushdi. JAR stadionini to'ldirgan muxlislar shu kuni hujumkor futbol bahsidan bahramand bo'lishdi. Har ikki jamoa ham finalga tasodif kelib qolmaganligini isbotlashga harakat qilishdi. O'yin taqdirini 15 daqiqada Arabxona jamoasi vakili urgan yagona gol hal qildi. Gol o'tkazib yuborgandan so'ng o'yinda ustunlikni qo'lga olishga harakat qilgan Oqovul jamoasi har qancha urinmasin, hisob boshqa o'zgarmadi. Shunday qilib, DXX Kubogining futbol bo'yicha erkaklar bahslarida g'oliblik Qashqadaryo viloyatining Arabxona jamoasiga nasib qildi. Bu musobaqani kundan kunni hisob ortib boryapti. Biz ko'ryapmiz mahallada, tumanda, qolaversa viloyatda juda bir qiyinchilik bilan yoshlarda shunchalik bu musobaqaga qiziqishi hech narsaga tasavvur qilib bo'lmaydi. Xudo xohlasa bundan keyin ham davom ettiramiz birinchi o'rinda. Bu yergacha kelish endi mashaqqati juda qiyin bo'ldi. Pro liga, oliy liga o'yinlaridan qattiq o'yinlar bir qarishga jang bo'ldi. Ha, tuman bosqichida, viloyat bosqichida, mana qolaversa respublika bosqichida juda hayron qolyapmiz biz. Shunaqa kuchli komandalar, yoshlar mahalladan shunaqa kuchli bolalar chiqib kelganiga. Men bemalol ayta olaman, o'zimni yoshim ozgina katta bo'lishi mumkin, lekin jamoamizdan, mahallamizdan bemalol Pro liga, Super ligada o'ynaydigan 4-5 ta o'yinchilar bemalol menimcha olishi mumkin yaqinda o'sha bolalar. Erkaklar o'rtasidagi futbol bahslarida 3-chi o'rinni Jizzaxning Yangibo'ston jamoasi egalladi. Ular bronza medal uchun kechgan bahsda penaltilar seriyasiga ko'ra Andijonning Poloson jamoasini mag'lub etishdi. E'tiborlisi, Davlat xavfsizlik xizmati Kubogi musobaqalarining mini futbol bo'yicha erkaklar va ayollar musobaqalarida ham oltin medal Qashqadaryo viloyati jamoalariga nasib etdi. Jumladan, o'g'il bolalar o'rtasida mini futbol bahslarida 1-chi o'rinni Qashqadaryo viloyatining Yangi avlod jamoasi qo'lga kiritgan bo'lsa, 2-chi va 3-chi o'rinlarni Namanganning Dambog' hamda Buxoroning Jo'raboq jamoalari egallashdi. Qiz bolalar o'rtasidagi mini futbol bahslarida Qashqadaryo viloyatining Qarshi jamoasi bosh sovrin egasiga aylangan bo'lsa, keyingi o'rinlar Toshkent viloyatining Chinoz va Jizzax viloyatining Arnasoy ayollar jamoalariga nasib etdi. Bu musobaqa har bir viloyatda o'tkazib, har bir mahalladan boshlab, har bir ko'chadan boshlab musobaqa o'tkazib kelindi va final bosqichida ham juda qiziqarli, shiddatli o'yinlar o'tkazildi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini seleksionerlari tomonidan murabbiylar, seleksionerlar qo'yildi. Kelajakda o'sha 19 jamoalar o'rtasidagi musobaqa U21, birinchi liga, Pro liga, Super liga jamoalariga jalb qilinadigan bolalarni ro'yxatlari ham tuzib olindi. Mana shu orqali futbol ommaviyligini oshirib, kengroq futbolga jalb qilishlar amalga oshiriladi. Musobaqa yakunida taqdirlash marosimi o'tkazildi. Dastlab Davlat xavfsizlik xizmati Kubogining o'g'il bolalar va qizlar o'rtasidagi musobaqalarda qahramonlik ko'rsatgan sportchilar orasidan eng yaxshi darvozabon, eng yaxshi to'p urar va eng yaxshi o'yinchi nominatsiyalarida munosib ko'rilgan sportchilarga maxsus statuetkalar topshirildi. Shundan so'ng g'olib jamoalar taqdirlandi. Unda respublika bosqichida o'g'il bolalar o'rtasida futbol va mini futbol bo'yicha g'olib bo'lgan jamoalar vakillariga medal, diplom hamda mahallasiga mini futbol maydoni qurib berilishi haqidagi maxsus sertifikat. 2-chi o'rinni egallagan jamoalar vakillariga medal, diplom va basketbol hamda voleybol o'yinlariga mo'ljallangan universal sport maydoni qurib berilishi to'g'risidagi maxsus sertifikat. 3-chi o'rinni egallagan jamoalar vakillariga medal, diplom hamda mahallasiga streetbol sport maydoni qurib berilishi haqidagi maxsus sertifikat topshirildi. Qizlar musobaqasida g'olib va sovrindor bo'lgan jamoalar esa pul mukofoti va medallar bilan taqdirlandi. Bundan tashqari, musobaqa g'oliblari sport kiyimlari va noutbuklar sovg'a qilindi. Shuningdek, futbol va mini futbol bo'yicha chempionlikni qo'lga kiritgan Qashqadaryo viloyatining Arabxona, Yangi avlod va Qarshi jamoalariga musobaqa bosh sovrini Davlat xavfsizlik xizmati Kubogi tantanali ravishda topshirildi.